Bismillahirrahmanirrahim. Hamma qo'lini açıp duoga qo'l ko'taramiz. Mana shu azmalik bojamiz yuzlarga kirib yursin. Zuriyotlaridan hafizi Qur'onlar chiqsin. O'zlar hojota hojona bo'lib yursin. Nevara zuriyotlaridan hafizi Qur'onlar chiqib Kabalarga imom bo'lib boshlikka nasib qilsin. Allohim oilasiga tinchlik, totuvlik ato etsin. Namunan aile ve yaşa batıştık, iman ve itikadı buluştuk ki nasip etsin. Allah'a amin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana shu xonadon sohiblari-yu sohibalari. Barchangizga yaxshi kunlar muborak bo'lsin deymiz. Bizni YouTube tarmog'ida kuzatib borayotgan qadrbaland, qadrdon obunachilarimiz ham omonlikda, eson-omonlikda yurgan bo'lsa, biz ham bahoyat xursandmiz. Bugungi tashrifimiz Yakkabog' tumani Chubron qishlog'ida bo'lyapti aslan. Bu yerda Berdiyev Abdumalik akaning xonadonlaridanmiz. Abdumalik akamizni hamda Sadofat onamizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan farzandlari nomidan ularga chiroyli surprizli sovg'alarni tashkillashtirgan mana shu farzandlarni nomidan chiroyli qilib sovg'alarni tug'ilgan kunlarini esda qoladi deb chiroyli qilib o'tkazib beramiz deb tashrif buyurdik mana shu xonadonga. Allohim otajonimizni, onajonimizni umrlari uzoq bo'lsin. Xonadonlarda har kuni yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deb qolamiz. Farzandlarni baxtiga, nazarlarni baxtiga doimo sog'-salomat bo'lsinlar. Onajon assalomu alaykum, otajon assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Bo'lgan kunlar yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Doimo sog'-salomat bo'lasizlar. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuringizlar. Mana shu Alloh nazari tushgan fayzli xonadonlarimizda har kuni yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Alloh qo'shaqari mana shu farzandlarni, nabirlarni huzur halovatlarini ko'rib yuringizlar deb qolamiz. Chiroyli guldastamizda onajonimizga taqdim etamiz. Marhamat, mehmonlar, qarsay chalib turamiz. Qani, chiroyli qo'shiqlar bilan. Mening azizim iboram, tuzimning nuri onamdur. Suyanganimdan xumoram, tuzimning nuri onamdur. Mening azizim iboram, tuzimning nuri onamdur. Suyanganimdan xumoram. Bitta qarsay chalib qo'yamiz, qani? Qarsay chalib qo'yamiz.
yaşayızda. Rahim otajon ajon bunlar izoq bo'lsin deb yana bir bor aytib qolaman. Mana shu xonadonlaringizda har kuni yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. O'sha farzandlaringizni baxtiga doimo sog'-salomat bo'lib yuringizlar deb qolamiz. Tunlari uxlamay bedor bo'lganim. Men uchun kuyunib zor-zor bo'lganim. Hayot tashvishidan. Hayot tashvishidan ozor ko'rganim. Otamni, onamni asra Allohim. Ularning borligi davlatim, taxtim. Quvonchim, shodligim eng oliy baxtim. Yelkamda ko'tarib haj qilish ahdim. Otamni, onamni asra Allohim. Shaytonim uchun xizmatim qilay. Yuzlarini sirabon g'animat bo'lay. Solih farzand bo'lib duosin olay. Onajonimni asra Allohim deb qolamiz. Onajon, mana shu davramizga yaqinroq keling, mana yonimga keling. Otajon, keling. Bugun mana shu davramiz to'ri markazi sizlar uchun. Keling, bemalol. Kelavering onajon. Sizlar uchun bugungi mana shu tashkil etishlar farzandlaringiz nomidan bo'lyapti. Ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Doimo xoshchaqarib farzandlaringizni, nabiralaringizni hamisha huzur halovatlarini ko'rib yuring deymiz. Bugungi shukrona kunlar, tug'ilgan kunlar yana bir bor muborak bo'lsin. Xursandsiz onajon. Qanchalik xursandsiz? Ana endi mana shu mehmonlarning guvohligida, chiroyli niyatlaringizda, chiroyli tilaklaringizda mana shu farzandlaringiz uchun bitta izhor etib qo'ying onajon. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar. Og'aynlarim, ovsinlarim, yor birodarlarim, shu bugun xo'jayinimning tug'ilgan kuni, hammasi yaxshi qaytgani. To'y munosabati. Buni kelgan barcha og'aynlarimga, ovsinlarimga, yor birodarlarimga rahmat. Rossiyada yurgan o'g'lim, avajonim, Amrijonim, Mirza qizim, kuyovim Sunnatjon sizlarga katta rahmat. Mana shu narsa tashkillashtirib, bizlar xursand bo'lganimiz. Allohim, shu farzandlar meni mana umraga jo'natdi. Umralarga borib keldim, yaqinda. Allohim, sizlarga birinchi kelgan bo'lsang, Allohim sizlarga mingini bersin Allohim. Sizlar men ham shu farzandlar mana shunday qilib izzat ikromni tutsin Allohim. Yaratgan Allohimga shukrlar aytaman, hamda sanolar aytaman. Mana shu kunli kunlarimga shukr aytaman Allohim. Hammaga shu kunlarni biroq ko'raman. Mana shu kunlarimga katta rahmat. Hammani xush vaqtiga, xursandchiligiga qo'shilib xursandlik bildiryapti. Allohimga bir ibodat qilamiz. Zinga hamda sanolar bo'lsin Allohim. Nima deyman? Biroq chiqib ketyapti Allohim. Xursandchilik ichimda yo'q. Sening jonajonmi? Ey yashay. Yaqinroq mikrofonni. Avajonim, Amrijonim. Nima deysiz? Nima o'g'lim? Meni shu kunlarga, mana shu kunlarga yetkazing bolajonim. Mendan ming rahmat bo'lam. Sunnatjon kuyovimga rahmat. O'g'limlarim ham. Qatar o'g'lim bo'lding sen ham. Mirza qizim, senga ham rahmat bo'lajonim. Otangga meni shuncha xursand qilganingga shukr Allohim. Bizga bir ota shukrona bo'lsin. Sanolar aytaman. Mana shu el xalqda yuzim minbara yora qilganingga shukr. Hammasiga ta'zim aylayman Allohim. Ammo yaratgan Alloh Qatar. Rahmat onajon, Allohim umringiz uzoq bo'lsa, mana shu umra ziyoratlariga borib kelgan ekan, ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Mana shu duolaringiz hamisha farzandlaringizni qo'llab yursin. Otajonimiz bilan qo'shchaqarib, farzandlarni huzur halovatlarini hamisha ko'rib yuraylikmiz. Otajon, shukrona kunlar sizga ham muborak bo'lsin deymiz. Ana endi chiroyli niyatlarni, chiroyli tilaklarni sizlar ham eshitib olamiz. Mana shu farzandlaringiz uchun marhamat. Odanam. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qarindoshlar, akam, og'aynlarim. Mana bugun o'g'illarim mendan shunday tug'ilgan kunda tashkil qilib, hamdan yig'ib, mana shunday bayram qilib kelayotgani uchun o'g'illarimga katta rahmat. Mana ikkalasi ham Rossiyada yaxshi o'ynab, kulib, doimo sog'-salomat bo'lib, kelgandan keyin bir necha bor yilga to'y berib, yaxshigina bo'lsin. O'g'illarimga katta rahmat, qizimga, kuyovlarimga, hammasiga. Mana dunyomiz tinch bo'lsin, sog'lik, salomatlik hammaga. Yilimiz yaxshi kelsin. Mana shunday o'tirish to'ylarini bir necha bor davom ettiraylik. Mana meni hurmat qilib kelgan mana sinfdoshlarimga katta rahmat. Hammalaringiz sog' bo'lingizlar. Bundan keyin ham bir necha bor to'ylar qilib, o'yin-kulgilarda, bayramlarda uchrashib yuraylik. Hammaga rahmat. Mana shu Tashkentga kelib, mana shu o'tkazayotgan
Mana shu san'atkorlarimizga ham katta rahmat. Doim yo'llaringiz ochiq ravon bo'lsin, doim yerga xizmat qilinglar. Ha, rahmat otajon, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar meni qilgan nolam uchun. O'zi yemaydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlarda o'zga tilak tilak emas. Ota-onamsiz kirsak jannat kerakmas. Makka-yu Madinaga o'zim olib boray, yuragimga Alloh nomini solib boray. Ota jonimning ham, ona jonimning ham duolarini olib yuray. Yulduz oysiz falak falak emas. Ota onamizsiz kirsak jannat kerakmas degan mehmonadan bitta gulros qarsay bo'lsin qani. Ota jonimiz, ona jonimiz sanlari uchun. Ey yashaysiz, mana shu qarsam salgan insonlarni ham xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin. Ota jonimizni, ona jonimizni yoshlari kirib yurish hammamizga nasib bo'lsin. Qarang, mana shu farzandlari ota jon, ona jonlarni qanchalik ardoqlab, e'zozlab, ularga bugungi tug'ilgan kunlarda chiroyli surprizli sovg'alarni, chiroyli tashkil ishlarini qilgan mana shu farzandlarni ham ishlariga baraka bersin deb qolamiz. Musofir yurtda bo'lganlar, Alloh panohida asrab, ishlariga doimo baraka bersin. Sog'-salomatgina bag'larga qaytib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Onajon, otajon, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ana endi navbatdagi sovg'alar mana shu yaqinlaringizda chiroyli sovg'alari bor ekan, birgalikda taqdim eta olasiz, sovg'alarni qabul qila olasizlar. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Sağlam taktım işler mümkün. Öte canımızda sınıfdaş dostlar adışmasın. İyi yaşayızlar. Sağlam mübarek olsun, sarkolam mübarek olsun. Otacan, anacan. Yaxshi kunlarda kiyib yuringizlar. Navbatdagi savollar qani yana yaqinlarini, qarindoshlarini ham. Ona jonimizga chiroyli savollar taqdim etamiz. Ey yashayizlar. Savollarni qabul qilganingizdan undan keyin chiroyli niyatlarni, chiroyli tilaklarni sinfdoshlardan eshitamiz. Tabrik so'zlari. Otajonimizga chiroyli sarqollar, qo'llar muborak bo'lsin. Onajonimizga ham taqdim etamiz. Qani, marhamat. Boshlaringiz to'ylardan yaxshi kunlardan chiqmasin. Farzandlaringizni hamisha ishlariga baraka bersin, Alloh panohida bo'lsin. Nevara evrani vaqtiga sog'-salomat bo'lib yuringizlar. Alloh otajonimizga hajlarga borib, hajotlar bo'lib kelsin deb qolamiz. Endi esa hozir otajonimiz iltimos qildilar. Sinfdosh do'stlariga so'z navbatini berar ekanman. Qani, otajonimizni sinfdosh do'stlarini taklif qilamiz. Chiroyli niyatlarni, chiroyli tilaklarni eshitib olamiz. Keling, marhamat. Ilohim, mana shu do'stliklaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugün odası sayfı kırdı. Bir şey olsaydı, tabi dileğimiz. Kuşlar okuşu karşı, bahçı olsun, sorunlarımızın.
ömürler uzak olsun. Dolayma başka yaş günlerde önünde oturaydık. Oğullar boşu, aman olsun, sağ olsun. Nürelerde baktın bizden. Doktan yaş günlerde, tuğla geçmezsin. Dolayma başı devrede. Kutlaşırsa gireydik, yaş günlerde gireydik. Rahmatlarında, sağ olun da, salamın kutsa karınızda. Rahmat chiroyli niyatlar uchun. Allohim do'st bo'lsang yonimda tur degandek, mana do'stlar, mana shu hamesha yaxshi kunlarda yonlarda turiz deb qolamiz. Endi so'z isboti bilan deydi. Shuq-shuq o'ynasak bazm bo'ladi. Bugungi tug'ilgan kun boshqacha bo'ladi deb endi chiroyli raqslarga chorlasak mana shu davradagi mehmonlar bilan, otajonimizning sinfdosh do'stlari bilan birgalikda onajonimizni chiroyli raqslarga, chiroyli o'yinlarga chorlab qolamiz. Marhamat, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Bir dostum var, ıslatadır, bana bitti. Bir dostum var, uyuyatadır, bana bitti. Konuşken de, okyakinden yaklaşamız. Sağlatırdı, sağlatırdı, bana bitti. Bir dostum var, ıslatadır, bana bitti.
dostum var karındaş diye bulur gitsen. Bir dostum var boyluklar ya bulur gitsen. Bir dostum var hazır misafirlikte. Oramızdan yüreğimiz ulu kükken. Bir dostum var karındaş diye bulur gitsen. Hey bir dostum var boyluklar ya bulur gitsen. Bir dostum var hazır misafirlikte. Oramızdan yüreğimiz ulu kükken. Hanım misafirlikteki acılarımız için. Barcha mehmonlarga ham kattakon rahmat aytib qolamiz. Ana endi davramizda Abdumalik akamizning bojalari bor ekan.
Ha, Ravshan bobomiz jiyani mi? Ha, jiyani. Ey yashay. Keling, o'zingiz chaqiray Ravshan bobo. Hoja baxtga. Bizda jiyan bo'ladi, ammamni o'g'li bo'ladi. Qarindoshlarga kirdi-ku. Tabriklayman sizlarni. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar. Kelinchoq salomlashib qo'yaylik. Kelinchoq tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringizga rahmat maladingiz. Har kimga mazbur. Endi hoji bo'lib bitta duo beradi. Jiyanginam. Bismillahir rahmanir rahim. Ha, hamma qo'lini ochib duoga qo'l ko'taramiz. Mana shu azmalik bojamiz yuzlarga kirib yursin. Zuriyotlaridan hafizi Qur'onlar chiqsin. O'zlar hojota, hojona bo'lib yursin. Nevara zuriyotlaridan hafizi Qur'onlar chiqib, Ka'balarga imom bo'lib borishga nasib qilsin. Allohim oilasiga tinchlik, totuvlik ato etsin. Namunan oila yashab o'tishlik iymon e'tiqodi bo'lishga nasib qilsin. Şirinlikler şahı bo'lgan mana shu tortlar ham olib kelganmiz. Endi birgalikda mehmonlarning guvohligida chiroyli qilib tortlarni kesish jarayonini o'tkaz olamiz. Yana bir bor tug'ilgan kunlar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin qolamiz. Ey, Şirinlikler şahı bo'lgan tortlarni onajonimiz, otajonimiz birgalikda kesib, qaroyib qilib olishlarini bo'ladizlar. Velka ham bo'lsa olib kelasiz. Qani opa, keling, onajon keling davramizga. Mehmonlar qarsak chalib turiladi, otajonimiz, onajonimiz chiroyli qilib tortlarni kesiladi. Ilohim hayotlari, umrlari har bir mana shu tortda ishidan go'zal bo'lsin. Faizli xonadonlarida har kuni yaxshi kun bo'lsin deb qolamiz. O'zingizni asrang onam o'zingizni. Siz ekansiz gar yiqilsam suyanch tog'im. Mehr berib yupatguvchi mening bog'im. Nolasidir bu aziz farzandlaringizni. O'zingizni asrang otam o'zingizni. O'zingizni asrang onam o'zingizni. Onajon doimo sog'-salomat bo'ling, otajonimizni qo'shib chaqirib, mana shu fayzli xonadonimizda har kuni yaxshi kunlar bo'lsin deb qolamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz hamesha musaffo bo'lsin degan mehmonlar bitta gulimiz qarsak bo'lsin. Ey yashaydi. Bizlarni jonimiz sizlarga yoqdimi?
Ayyaşı. Albatta YouTube'da Ravşan Nor kanalda kuzatıp borçlarız mümkün. Bemalol kanalga obuna koyup videolarımızı kuzatıp borçlar. Aziz tomoshabinlar, kadringiz kadingizdan baland bo'lsin. Hayır demeyimiz sizning ham xonadonlaringizda otajon onajonlaringizni xursand qilishga ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yeah, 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 yeah